16. maruza mashg'uloti. O'zgarmas tok mashinalarining tuzilishi va ishlash tarzi. Reja. O'zgarmas tok mashinalarining tuzilishi. O'zgarmas tok mashinalarining ishlash tarzi. O'zgartirish texnikasining jadal o'sishi tufayli o'zgarmas tok mashinalari ko'pchilik holda motor rejimida ishlatilib, amaliyot uchun muhim bo'lgan quyidagi afzalliklarga ega. A. Aylanish chastotasining oddiy usulda keng ko'lamda silliq o'zgartirilishi. B. Nisbatan kam tokda katta ishga tushirish momentining hosil bo'lishi. V. O'ta yuklama bilan ishlash qobiliyatining nisbatan kattaligi. G. Har xil birlikka xos aylanish chastotasi kam yoki ko'p o'zgaradigan mexanik xarakteristikalarning olish mumkinligidir. Birinchi rasmda quvvati 1000 kilovatt, kuchlanishi 250 volt, toki 4000 amper, 750 aylanish obroti bilan tayanch pasimligi o'zgarmas tok generatori ko'rsatilgan. Bunda birinchi birlamchi motor, ikkinchi generator va uchinchi cho'tkali qurilmalar ko'rsatib o'tilgan. O'zgarmas tok mashinalarining tuzilishi va ishlash prinsipi. O'zgarmas tok motorlarini elektr transportida, avtomatik rostlash sistemasida, jo'vlash stanoklarida, yuk ko'tarish kranlarida, ekskavatorlarda, metallarga ishlov berish stanoklarida, to'qimachilik sanoatida keng ishlatiladi. O'zgarmas tok generatorlari birinchi rasmda ko'rsatilganidek, o'zgarmas tok energiya manbai sifatida, masalan, katta quvvatli o'zgarmas tok motorlarini o'zgarmas tok bilan ta'minlashda ishlatiladi. O'zgarmas tok mashinalari cho'tka kollektor apparatlarining ishi bilan bog'liq bo'lgan kamchiliklari mavjud. Ya'ni, katta yuklamada cho'tkalar bilan kollektorli orasida yuzaga keladigan uchqunlanish mashina ishiga salbiy ta'sir ko'rsatib, ishonchlilik darajasini pasaytiradi. Shu sababli o'zgaruvchan tok mashinalaridan o'zgarmas tok mashinalarini portlash xavfli bo'lgan muhitlari bilan ajralib turadi. Kollektor o'zgarmas tok mashinasining konstruksiyasini murakkablashtiradi. Ekspluatatsiya jarayonida uni muntazam nazorat qilib turish talab qilinadi. O'zgarmas tok motorlari qisqa tutashgan rotorli asinxron motorga nisbatan 2,5-3 barobar qimmat va uni ishlatish uchun o'zgarmas tok energiya manbai yoki o'zgaruvchan tokni to'g'irlagich qurilmasi zarur bo'ladi. Lekin so'nggi yillarda o'zgarmas tok motorlarini reostatsiz ishga tushirishga imkon beradigan o'zgarmas tokni rostlashning tejamli metodi ishlab chiqilganligi, o'zgarmas tok yurtmasi chastotasi vositada rostlanadigan yurtmaga nisbatan arzonroqligi, kollektorsiz o'zgarmas tok mashinalari ham ixtiro qilinib, amalda qo'llanila boshlaganligi kollektor bilan bog'liq bo'lgan jiddiy kamchilikka nisbatan barham berilib, ishonchlilik darajasi yaxshilanmoqda. O'zgarmas tok mashinasining tuzilishi. O'zgarmas tok mashinasining qo'zg'almas qismi stator, aylanuvchi qismi esa yakr deyiladi. Stator sifatli po'latdan tayyorlangan stanina tana gardishi va uning ichki tomoniga mahkamlangan bosh hamda qo'shimcha qutblardan iborat stanina va qutblar o'zagi magnit sistemaning tarkibiy qismiga kiradi. Asosiy qutb o'zagi qalinligi 1 mm bo'lgan elektrotexnik po'lat listlardan yig'iladi. Mashina havo oralig'ida
magnit maydonini zaruriy shaklda taqsimlash maqsadida asosiy qutblarning yaqir tomonidan uchiga maxsus qutb uchligi shakl beriladi. Bu bizda ikkinchi rasmda ko'rsatib o'tilgan. Qo'zg'atish cho'lg'amining g'altaklari qutb o'zaklariga kiydiriladi va staninaga siqib mahkamlanadi. O'rta va katta quvvatli o'zgarmas tok mashinalarida sovutish yuzani oshirish uchun qo'zg'atish g'altaklarining ikki qismga bo'ladilar. Asosiy qutb g'altaklarini shimoliy va janubiy qutblar navbatma-navbat keladigan tartibda ulab qo'zg'atish cho'lg'ami hosil qilinadi. Bu cho'lg'am mashinada asosiy maydon hosil qilish uchun xizmat qiladi. Quvvati 1 kilovatt va undan katta bo'lgan o'zgarmas tok mashinalarida kommutatsiya jarayonida sodir bo'ladigan uchqunlanishni kamaytirish uchun qo'shni joylashgan bosh qutblar orasida mashinaning ko'ndalang o'qi bilan qo'shimcha qutblar o'rnatiladi. Qo'shimcha qutblar o'zagi yaxlit polak yoki qalinligi 1 mm polat listlardan yig'ilgan bo'ladi. O'zakka to'g'ri burchakli kesimli simdan tayyorlangan g'altaklar o'ralgan bo'ladi. Ikkinchi rasmda quvvati 6 kilovatt, aylanish chastotasi 1500 aylanish minutiga, u nominal, ya'ni nominal kuchlanishi 220 volt bo'lgan o'zgarmas tok mashinasi ko'rsatilgan. Uning tuzilishi quyidagicha. 1. Sharikli podshipnik. 2. Oldingi kollektor tomonidagi podshipnik qalqoni. 3. Kollektorni plastmassa bilan mahkamlagich. 4. Cho'tka tutqich barmog'i. 5. Kollektor plastinasi. 6. Stanina. 7. Yakır o'zagi. 8. Yakır cho'lg'ami pazdan tashqari qismining bandaji. 9. Orqa tomondagi podshipnik qalqoni. 10. Ventilyator. 11. Val. 12. Bosh qutb. 13. Bosh qutb qo'zg'atish g'altagi. 14. Qo'shimcha qutb qo'zg'atish g'altagi va 15. Qo'shimcha qutb. 16. Yakir cho'lg'ami joylashtirilgan pazlar. 17. Cho'tka tutqich. 18. Cho'tkadan iborat. Yakirning polat o'zagi qalinligi 0.35 yoki 0.5 mm bo'lgan elektrotexnik polat listlardan yig'ilgan bo'ladi. Bu holda magnit maydonda yakir aylanishida o'zakdan hosil bo'ladigan uyurma toklari ta'siri keskin kamayadi. Yakir pazlardagi cho'lg'am seksiyalarini maxsus qonalar bilan pazdan tashqari qismlarini esa bandaj kamarlari bilan mahkamlanadi. Kollektor yig'uvchi sovuq holda joylangan qattiq misdan tayyorlangan qonasimon kesimli plastinalardan silindr shaklida yig'iladi. Plastinalar bir-biridan mekanik qistirmalar bilan izolyatsiyalanadi. Kam va o'rta quvvatli o'zgarmas tok mashinalarida kollektor plastinalari va mekanik qistirmalar plastmassa yordamida presslab mahkamlanadi. Bu bizda 4-chi B rasmda ko'rsatib o'tilgan. 4-chi rasmda o'zgarmas tok mashinasining metal A ko'rinishda va plastmassa B ko'rinishda korpusli kollektorlari ko'rsatib o'tilgan. Bunda 1-chi korpus, 2-chi qiyalanuvchi flanes,
Üçüncü, izolyasyon kıstırma. Dördüncü, kollektor plastinkaları. Beşinci, plastmassa. Altıncı, kısucu halka. Yettinci, bandajdan tashkil topgan. Yig'ilgan kollektor qizdirilgan holda valning yaqin cho'lg'ami yoniga joylashtirilib mahkamlanadi. Kollektor plastinalarning yaqin cho'lg'ami tomonidan chiqib turadigan qismi cho'lg'am seksiyalarini kavsharlanadi. Kollektor plastinalari yaqin cho'lg'ami o'ramlarini ketma-ket ulaydi. Kollektor yaqir cho'lg'ami bilan birga aylanadi. Uning yuzasida cho'lg'amni tashqi elektr zanjiri bilan bog'lovchi shotkalar traversiyaga yoki podshipnik qalqoniga mahkamlangan shotka tutqichlar yordamida qo'zg'almas holda tutib turiladi. Traversiya zarurat tug'ilganda shotkalar sistemasini mashina qutblariga nisbatan siljitish imkonini beruvchi qurilmadir. Traversiyaning ko'rinishi 5-rasmda ko'rsatib o'tilgan. Shotkalar va qo'zg'atish cho'lg'amidan chiqqan simlar maxsus klemma qisqichlar taxtachasida chiqarilgan bo'ladi. O'zgarmas tok mashinasini sovutish uchun uning valiga ventilyator o'rnatiladi. Valning ikkala tomoniga podshipnik qalqonlari mahkamlanadi. O'zgarmas tok mashinalari qo'zg'atish usuliga ko'ra quyidagi turlarga bo'linadi. Bu bizarda 6-rasmda ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni mustaqil, ketma-ket, parallel va aralash qo'zg'atishli va doimiy magnitli qo'zg'atishli o'zgarmas tok mashinalariga bo'linadi. O'zgarmas tok mashinasining mustaqil qo'zg'atishli turida qo'zg'atish cho'lg'amiga tashqi o'zgarmas tok manbasidan tok berib, asosiy maydon hosil qilinadi. Parallel qo'zg'atishlida esa mashinaning asosiy magnit maydon qutubi o'zagidagi qoldiq magnit oqim ta'sirida, ya'ni o'z-o'zini qo'zg'atish hodisasi tufayli ham sodir bo'ladi. Ketma-ket qo'zg'atishli turida mashinaning asosiy maydoni yuklama ulangandan keyingina hosil bo'ladi. Chunki qo'zg'atish cho'lg'ami yaqir cho'lg'amiga ketma-ket ulangan bo'ladi. Aralash qo'zg'atishli turida bu bizda 6-D rasmda ko'rsatib o'tilganidek, salt rejim, salt ishlash rejimida mashinaning asosiy magnit maydonini parallel qo'zg'atishli cho'lg'am hosil qiladi. Yuklama bilan ishlaganda esa qo'zg'atish maydonining parallel va ketma-ket qo'zg'atish cho'lg'amlarining natijaviy maydon tufayli hosil bo'ladi. 6-rasmda har xil qo'zg'atishli o'zgarmas tok mashinalarining elektr sxemalari ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni A ko'rinishda mustaqil qo'zg'atishli, B ko'rinishda parallel qo'zg'atishli, C ko'rinishda ketma-ket qo'zg'atishli, D ko'rinishda aralash qo'zg'atishli va E ko'rinishda doimiy magnitli qo'zg'atishli kuch sxemalari ko'rsatilgan. O'zgarmas tok mikromashinalarining ko'pchiligidan mashinaning asosiy maydoni doimiy magnit vositasida hosil qilinadi. Bu bizda 6-E rasmda ko'rsatib o'tilgan. Bu holda mashinaning qo'zg'atish cho'lg'ami vazifasini doimiy magnit bajaradi. O'zgarmas tok mashinasining generator rejimida ishlash prinsipi: o'zgarmas tok mashinasining rotori birlamchi motor bilan aylantirilganda yaqir cho'lg'ami o'tkazgichlar qo'zg'atish cho'lg'ami magnit maydonini kesib o'tishi tufayli
ularning har birida elektromagnit induksiya hodisasiga binoan o'zgaruvchan elektr yurituvchi kuch hosil bo'ladi. Uning oniy qiymati quyidagiga teng bo'ladi. Ya'ni B I V ga. Bunda V magnit maydon induksiyasi, kichik V bu magnit maydonining tezligi va L o'tkazgich uzunligiga mutanosib bo'ladi. Elektr yurituvchi kuchning qo'zg'alishi o'ng qo'l qoidasi bilan aniqlanadi. Yakirning burchagi tezligi V yoki aylanish chastotasi N o'zgarmas bo'lsa, yakir cho'lg'ami elektr yurituvchi kuchning kattaligi va yo'nalishi mashina havo oralig'i magnit induksiyasining kattaligi va yo'nalishi bilan aniqlanar ekan. O'zgarmas tok generatorlarining ishlash prinsipi eng oddiy o'zgarmas tok generator misolida ko'rib chiqamiz. Bu bizda 7-rasmda ko'rsatib o'tilgan. Bunda mashinaning magnit oqimlari, ya'ni bu mashinaning magnit qutblari orasida erkin aylanadigan po'lat silindrga ikkita AB va CD o'tkazgichning ketma-ket ulanishidan hosil bo'lgan bitta o'ram o'rnatilgan bo'lib, u yakir cho'lg'amining eng oddiy bir qismidir. Yakir o'ramining uchlari 2.5 halqaga ulangan bo'ladi. Yarim halqalarga 2 qo'zg'almas shotka tegib turadi. Yakir aylantirilganda yarim halqalar o'tkazgichlar bilan mos aylanadi. Mazkur yarim halqalar ko'rilayotgan oddiy o'zgarmas tok mashinasining kollektoridir. O'tkazgichda hosil bo'lgan elektr yurituvchi kuchning vaqt bo'yicha o'zgarish grafigi mashina havo oralig'ida magnit induksiyaning taqsimlanish shakliga mos keladi. Yakir aylanganda uning cho'lg'am o'tkazgichlari AB, CD magnit maydonda magnit induksiyaning kattaliklari har xil bo'lgan holatlarni egallaydi. Maydonda magnit induksiyaning kattaliklari har xil bo'lgan holatlarni egallagan. Bunda o'tkazgichlar har xil maydon qutblari tagidan o'tganligi tufayli unda 7-B rasmda ko'rsatilganidek elektr yurituvchi kuch va demak yakir cho'lg'amlaridagi tok ham sinusoidal shaklda o'zgaruvchan bo'ladi. Yakir 180 gradusga burilganda o'ramdagi elektr yurituvchi kuch yoki tokning yo'nalishi teskariga o'zgaradi. Lekin shotkalar qutbiyligi, ishorasi va zanjirning tashqi qismidagi tokning o'z yo'nalishini o'zgartirgan paytda shotkalar tagidagi kollektor plastinalarining ham joyi almashinadi. Shunday qilib, A shotka tagida hamma vaqt shimoliy qutb ta'siridagi V shotka tagida esa janubiy qutb ta'siridagi o'tkazgich ulangan plastina turadi. Natijada o'zgarmas tok generatorida yakir cho'lg'amidagi o'zgaruvchan tok kollektor va shotkalar vositasida zanjirning tashqi qismidagi pulsatsiyalanadigan tok aylantiriladi. Bu bizda 7-C rasmda ko'rsatib o'tilgan. 7-chi rasmda yakir cho'lg'ami bitta o'ram berilgan oddiy o'zgarmas tok generatorining modeli ko'rsatib o'tilgan. Agar yakir cho'lg'ami fazoda bir-biriga nisbatan 90 gradusda joylashgan 2 o'ramdan iborat bo'lsa, tashqi zanjirda tokning pulsatsiyalanuvchi keskin kamayadigan, albatta yakir cho'lg'ami bitta
yoki ikkita o'ramdan emas, balki bir necha o'ramdan iborat bo'ladi. Natijada tokning tashqi zanjirdagi pulsatsiyasi keskin kamayadi.